aziz hamshaharlar davlatimiz rahbari raisliklarida shu yilning ikkinchi noyabr kuni aholini uy joy bilan ta'minlash yashil maydonlarni kengaytirishga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida mamlakatimizda yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish reja tadbirlari belgilab berildi prezidentimiz ta'kidlaganlaridek inson qadri uchun tamoyili asosida kelgusi besh yildagi barcha islohotlarimiz aholiga munosib turmush sharoitini yaratishga qaratilgan jumladan shaharlar tumanlar va hamda aholi punktlarida ekologik vaziyat va havo tozaligini yaxshilash maqsadida yashil makon umummilliy loyihasini puxta tayyorgarlik ko'rgan holda boshlandi ushbu loyiha doirasida mamlakatimizda yiliga ikki yuz million tub daraxt va bo'ta ko'chatlarini ekish va shu orqali shaharlardagi yashil maydonlarni amaldagi sakkiz foizdan o'ttiz foizga oshirish rejalashtirildi ikkinchi noyabrdan o'ninchi dekabrga qadar daraxt ekish bo'yicha dolzarb qirq kunlik e'lon qilindi yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish bo'yicha quyidagi yangi tashkiliy tizim joriy qilindi bunda har bir tashkilot har bir fuqaro o'z o'rnini topishi kerak qo'qon shahrida alohida har bir fuqaro tashkilot muassasa mahalla uchun mos loyihalar asosida o'n besh kilometr umum foydalanishdagi yo'l bo'ylarida ikki yuz ming tub daraxt va bo'talar hududiy avtomobil yo'llari tashkiloti tomonidan qirq yettita bog'cha qirq bitta maktab yettita kollej to'rtta oliygoh va o'ttizta tibbiyot muassasalari hududida uch yuz ming tub daraxt oltmish sakkizta mahalla hududidagi guzarlar ichki ko'chalar va aholi xonadonlarida ikki yuz yigirma gektar maydonda mahalla hamda obodonlashtirish bo'limlari tomonidan noyabr oyining o'zida to'rt yuz ming tup daraxt va bo'ta ekish imkoniyati bor ushbu ekish ishlarini to'g'ri tashkil qilish uchun birinchi navbatda mavjud va yangidan barpo etiladigan yashil maydonlar hududlarining egasi shahar hokimi qarori bilan belgilab beriladi biriktirilgan mas'ullar mavjud daraxtlarni parvarishlash bilan birga ushbu hududni obod holda saqlash uchun javob beradi bu ishlarga qo'qon shahrining mahalliy byudjetidan har yili ikki milliard so'm mablag' ajratilib ikki yuz ming top kuchat va to'rt mingta yoritish moslamasi sotib olish hamda hordiq chiqarishga zarur infratuzilma yaratish uchun sarflanadi shuningdek obodonlashtirish bo'limiga ikkita maxsus texnika olib beriladi o'n besh kilometrdan ziyod sug'orish tarmoqlari barpo etiladi umuman qo'qon shahrida alohida loyihalar asosida noyabr va dekabr oylarida uch yuz ellik to'qqiz ming tub kelgusi yil bahor oylarida esa olti yuz qirq bir ming tub jami bir millionta yigirma yetti turdagi daraxt va butalar ekilishini tashkil etishimiz zarur shu bilan birga alohida loyihalar asosida yigirma gektar maydonda ikkita jamoat parki olti gektar maydonda ikkita yashil maydon to'rtta yashil maktab to'rtta yashil bog'cha to'rtta yashil mahalla to'rtta yashil tibbiyot maskanlari barpo etishimiz zarur shu maqsadda o'ninchi dekabrga qadar daraxt ekish bo'yicha dolzarb qirq kunlik ishlarni amalga oshirishimiz zarur mutaxassislarning tavsiyasiga asosan hududlarda ekish uchun yigirma yetti turdagi daraxt ko'chatlari taklif etilmoqda daraxt ko'chatlari qaysi hududga mos kelishi mutaxassislar xulosasi asosida har bir hududning shart sharoitini hisobga olgan holda tanlanadi daraxtlarni ekish ishlari maxsus agrotexnik qoidalar asosida amalga oshiriladi dolzarb qirq kunlikning e'lon qilinishi tag zamirida juda katta ma'no mujassam daraxt ekish yashil hududlarni kengaytirish kelajakda o'z samarasini beradi zero bugungi harakat kelajak uchun barokot demakdir qadrli do'stlar tyanshan tog'i tizmasi bo'ylab joylashgan qadimdan buyuk ipak yo'lidan yurgan ko'plab xorijiy sayyohlar o'z yozuvlarida daraxtlarga burkangan havosi toza shahar sifatida nom qozongan qo'qonimiz uchun bu masala o'zgacha muhim ahamiyatga ega shahrimizning go'zal qiyofasi musaffo havosi farzandlarimizga obod yurtni qoldirishimiz uchun har birimiz mas'ulmiz xalqimizning poklikka bo'lgan intilishi muqaddas dinimizda ham o'z aksini topgan milliy qadriyatlarimizda ham daraxt ekish savobli va xayrli ish hisoblanadi hurmatli hamshaharlar shahrimizni yanada obod etish ko'kalamzor obod va go'zal yashil maykonga aylantirish uchun har bir fuqaro kamida bittadan ko'chat ekib butun yurtimizda amalga oshirilayotgan xayrli ishga o'z hissasini qo'shishi zarur qo'qon shahrida o'rda maydoni va boshqa tarixiy ahamiyatga ega hududlarda barpo etilayotgan jamoat parklariga ko'p yillik va noyob daraxtlarni keltirib ekkan va bugungi kunda ekayotgan shaharliklarning nomi tarixda qoladi aziz qo'qonliklar ota onalar aka ukalar opa singillar o'g'il qizlarimiz barchangizni o'z uyingizda ko'changizda mahallangizda daraxt ekib obod etishga qo'qonimizni bog' ichidagi shaharga aylantirishga chaqiraman